Assalomu alaykum hurmatli va mo'tabar onalarimiz, opa-singillar hamda zavodimizning faxri bo'lgan go'zal xotin-qizlarimiz. Sizlarni bahor ayyomining boshlanishi bilan kirib keladigan Nafosat va go'zallik bayrami 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan o'z jamoamiz nomidan chin dildan muborakbod etamiz. Sizlarga sihat, salomatlik, oilaviy baxt tilaymiz. Bayramingiz muborak, hurmatli xotin-qizlar. Sizlar nafaqat mehr va muhabbat ramzi, balki hayotimizga nur, zavq va kuch bag'ishlaydigan insonlarsiz. Har doim baxtli va sog'-salomat bo'ling. Orzularingiz amalga oshsin. Soha mas'uliyatli, qiyin, shu bilan birga juda sharafli. Shunday mashaqqatli yo'nalishda mehnat qilayotgan aziz hamkasb ayollarimiz, sizlarni samimiy tabriklaymiz. Hammalarni kollektivimiz yigitlar, erkaklar nomidan sizdan tabriklaymiz. Hamma o'ylagan imkoniyatlaringizga erishinglar. Uydagilarga hammani tabriklab qo'yinglar. Qizlaringlar, opa-singillaringlar, onalar hammani. Qarib cho'rib badaningda toshlar izi bor. Ko'kragingda egilganning boshlar izi bor. Quyosh izi kuydirgan quyoshlar izi bor. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir